Assalomu alaykum aziz do'stlar. Uzr, Murod Muhammad do'stni himoya qilayotgan do'stlarimga bir ikki og'iz so'zlarim bor. Murod Muhammad do'stni kimligini bilmasdan albatta himoya qilishyapti. Himoya qilayotganlar Murod Muhammad do'stni ichi boshqa, xullas tili boshqa odam. Bu odam hech qachon do'stlarga do'stlik bilan javob qaytarmagan. Shaxsan men o'zim u Moskvada o'qib yurganda moddiy yordamlar berganman. O'sha paytda men byuro propagandada direktor edim. Xullas, keyin oxirida meni qamalishimda bosh rolni o'ynaganlardan biri Muhammad do'st bo'ladi. Odil Yoqubov, masalan, Odil Yoqubovda yozuvchi bizda o'sha sho'rponlardan keyin, Qodiriylardan keyin Odil Yoqub deb bilaman. Odil Yoqubovga xiyonat qilgan bu Murod Muhammadov, chunki haligi literaturniy gazetaga ishga o'tishida Odil aka bosh qosh bo'lgan. Rekomendatsiya qilgan buni. O'sha paytda haligi esimda bor, dumini likillatib, ustoz, Odil aka deb kelib yurardi. Undan keyin Moskvada o'qishiga, o'shalik jahon adabiyoti kursida o'qishiga Odil aka tavsiya qilgan. Haqiqatda ham o'sha birinchi ustozi Murod Muhammad do'stni, agar u ustoz Odil Yoqubov bo'ladi. Odil aka keyin bu xiyonat qilib boshladi, yozuvchilarni bo'lishdi Odil akani ishdan yo'qotishda, chunki tepadan buyruq bo'lgan Odil Yoqubovni ishdan olish masalasi ko'rilgan. O'shanda bu Murod Muhammadov juda katta haligi rol o'ynagan. Said Ahmad, Ozar Sharafiddinov orqasida shular bilan birga va Odil akani ishdan ketkizgan. Odil aka to umrini oxirigacha bu onasiga ham otasiga ham do'stlik qilmaydigan bola ekan Murod deb. O'sha paytda Murod to'g'risida Shayton Murod degan taxallus to'qilgan, laqab to'qilgan. Endi mana bu haligi 30-yillar haligisi 50-yillar takrorlangan deb o'ylayman. Mana shu haligi davrda, turg'unlik davrida, o'sha paytda haligi cho'lponlarning fitratlarini, qodiriylarni o'ldirilishda Moskvadan kelib o'ldirmagan, o'sha yozuvchilar haligi ko'rolmaslikdan, ich qoralikdan, alamzadalikdan bu haligi qodiriylarga yetolmasligi uchun ularni ustidan xatlar qilishgan, ularni yo'qotishga va murodlariga yetgan va chiqib olishgan. O'sha haligi Said Ahmadni aytsam, ana kafansiz ko'milganlarda bor, Said Ahmadni uyini tintib qildirtirgan, Said Ahmad Shukrulla akani, O'zbekiston xalq shoirini uyini tintib qildirtirgan, qamattirgan, bir necha 29 yilga qamattirgan, muzliklarda o'tirgan odam. Mana shu odamlar haligi Ozod Sharafiddin mutlaqo haligi sotsialistik realizm to'g'risida dars beradigan odam, keyin birdan o'zgargan, qodiriylarga, cho'lponlarga, fitratlarga qarshi odam birdan o'zgarib, milliyatdan me harfi yo'q odamlar O'zbekistonda haligi O'zbekiston qahramoni bo'lib ketishdi. Bu kechirilmaydigan hol deb o'ylayman. Bor haqiqatni aytayapman. Ana shu o'shalarni yugurdagi Murod Muhammad do'st bo'ladi. Murod Muhammad do'st Odil akani ishdan ketishiga o'sha yerda birlik joylashgan edi. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasida o'sha paytda Odil Yoqub davrida rostdan ham qudratli edi. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi, bir misol keltiraman, men tashkil ishlar bo'yicha sekretar bo'lib ishlaganman. Bir E'tibor degan xotin, shahar prokuraturasining bo'lim boshlig'i, familiyasi esimda yo'q, Nosir degan odam olib kelgan. Bu odam shahar sudyasini raisi edi. Nosir degan asli turkistonlik, esimda qolgan shu gap. Shuni navaqdan ishdan bo'shatgan. Shunda men Mirsaidovga aytib 4 kun ichida ishga tiklatganman. Shu darajada haligi yozuvchilarga kambag'al qashshoqlar, har xil haligi toifadagi odamlar kelib o'zini arzodlarini aytishardi. Mana shu soyozni bo'lishda mana shu
Said Ahmadga o'xshaganlar juda katta haligi xizmat qilishgan. Said Ahmadni basharasini kishanlangan qalblar essemni yozganman 173 bitta roman bilan teng es yozganman. Bu chet ellarda chiqqan. Bu BBC'de ham chiqqan, Ozodlikda ham chiqqan, hamma joyda chiqqan. Xullas o'shanda bir misol keltirganman. Mana shu Said Ahmad qayerda yursa Usmon Xo'jayevni maqtab yuradi. O'sha payt Usmon Xo'jayev prezident edi. O'g'lim o'g'lim derdi, otasi do'stim bo'lgan, bu juda ulug' ishlar qiladi deb yurardi va haligi konsultant edi. Devorga katta haligi suratini osib qo'ygandi, quchoqlashib tushgan Usmon Xo'jayev bilan. Keyin Usmon Xo'jayevni qo'liga kishan solib Moskvaga olib ketayotganda, qamalganda men tasodifan kirib qoldim. Azim Suyun o'sha kabinetda ishlardi. Azim Suyun tirik, so'rashlaring mumkin. Keyin suratni olyapti. Men aytdim, bu ofisga kiritilgan ro'yxatdagi surat, olib ketolmaysiz dedim. Nima deyapsan, u yoq bu yoq sensiradim, joyiga qoldirtirdim. Xullas 3 kundan keyin o'g'irlab ketgan bu haligi suratni. Said Ahmadni basharasi shunaqa. Rashid ibn Rashidni ham rosa maqtaganlarini eshitganman. Xullas kim kelsa o'shani maqtaydigan odamlar haligi gap orasida haligi qahramon bo'lib ketdi, O'zbekiston qahramoni bo'lib ketdi. Yozuvchilar soyuzi bo'lishdi. Xullas Said Ahmad boshlig'ida, Azo Sharafiddin boshlig'ida. Bunga yana ayrim yozuvchilar qo'shilgan. Xullas o'sha paytda eng zulmkor haligi markazkom ideologiya kotibi haligi Rona Abdullayeva edi. Ustida yozuvchilar xat qilgan, u ko'plab masjidlarni buzdirishga alay qilgan. Buni hech qachon kechirmaslik kerak. Rashidov davrida davri davron surgan, Rashidov o'lgandan keyin uni yomonlab chiqqan, mana shu haligi tuziniyib tuzliqqa tupurgan odamlardan biri Rona Abdullayeva bo'ladi. Hozir o'zini oppoq qilib ba'zan televizorlarda ko'rinib qoladi. Uni menimcha O'zbekiston tarixi, o'zbek umuman xalq kechirmaydi uni qilgan qilmishlarini. O'shanga xat qilishganda Murod Muhammad do'st xotini bilan Rana Abdullayevani, xotini urug'i bilan Rana Abdullayevani bordi keldisi bor, xatni olib chiqqan. Olib chiqqandan keyin teskari qilgan, Rana Abdullayevani maqtab Kremlga xatni yetkazishgan. Rana Abdullayeva yana mustahkamlangan shu o'rinda. Mana shu haligi xiyonatkorligini butun yozuvchilar biladi. Jamol Komilov bu haqda gapirdi, yana boshqa haligi yozuvchilar ko'p gapirishadi. Ikkinchisi o'zining ustozi Ali Primat Shermuhammedov, adabiyotshunos olim, professor, hozirgi Milliy universitetimiz o'sha institutda jurnalistlarga, filologlarga uzoq yillar dars bergan odam. O'shanda buni haligi yaxshi ko'ribmi, yomon ko'ribmi yoki boshqa yerdan aytilganmi, proza bo'limini boshlig'i qilib qo'yadi. O'zi aslida proza bo'limini boshlig'i Shukur Xolmirzayev bo'lishi kerak bo'lgan. Shukur Xolmirzayev keyin bundan jahli chiqib, Shukur Xolmirzayev to'pig'iga ham kelmaydi, tizzasiga ham kelmaydi Murod Muhammad do'st. Ishdan ketib yuborgan. Keyin oxirida Primat Shermuhammedovni ustidan qat uyushtirgan Murod Muhammad do'st. O'sha haligi ozodlarni, Said Ahmadlarni gapiga kirib, o'zi va Shermuhammedovni, Primat Shermuhammedovni ishdan haydatgan odam, o'ziga yaxshilik qilgan odamni, bu nonko'rlik. U ham o'limini oldidan bir necha marta uni bilan yaqin edim, hali Primat aka bilan, bu nonko'r bola degan. Otasiga ham yaxshilik qilmaydigan bola degan. Kechagi yozuvida ham bor, o'zimni o'zim yomon ko'rardim, apparat ishlardim, vaqtim ketdi u yoq bu yoq. Artist xarakteri o'zi, artist endi u, aktyor qiyofada yuradigan odam. Xullas mana shunday bo'lgan. Uchinchi Jamol Komol, O'zbekiston xalq shoiri, menimcha buyuk tarjimon. Mana shu Qur'onni she'riy tarjima qilgan odam yagona manshaligi bo'ladi. Jamol Komol bo'ladi, O'zbekiston xalq shoiri. Shunga osilishgan xullas Said Ahmad, Ozo Sharafiddinov, ayniqsa Murod Muhammad do'st feltonlar uyushtirgan, qamoqqacha olib borgan. Keyin
o'sha o'rganni odamlarni ichida yaxshi odamlar bor, haqiqatparvar bor. Men o'zim hali qamalganimda ko'rganman. O'shalar yordamida bu qamoqdan qutulib qolgan. Jamol aka ham non ko'rib oladi deb million marta aytgan, aytib yuradi. Shayton Murod deb gapirib yuradi, yaqinda ham gapirdi. Mana shunday odamlar. Xullas, yozuvchilar sayozini ikkiga bo'lishdi. Eng qudratli, qudratga kirgan yozuvchilar sayozini ikkiga bo'lishdi. O'sha haligi ozodlar boshlig'i ozod giroy bo'ldi, Said Ahmad giroy bo'ldi. Xullas, Murod Muhammadov, Muhammadov hozirgi Xayriddin Sultonni ishga olib kelgan, Mirza Kenjani olib kelgan, Usmon Azimlarni ishga olib kelgan, bir-birisini totgan o'sha guruh tepani egallab olishdi. Xuddi 30-yillarda haligi qohonlar gruppasi egallaganday, bular o'sha joyni egallab olishdi va millatchi, asl millatni o'ylaydigan, asl vatanni o'ylaydigan yozuvchilarni orqasidan haligi pichoq sanchadigan bo'ldi. O'sha haligi Nurali Qobilni 10 kun oldin qamaladi deb bayram qilishgan. Meni 10 kun oldin Mamadalni qamoqqa olib ketdi deb Said Ahmad gap tarqatgan. Xullas, bu o'sha yozuvchilarni qamalishidan xursand bo'lgan odamlar alal oqibat kelib haligi O'zbekiston qahramoniga aylandi. Meni qat'iy gapim shuki, ularni qahramonlikdan olib buyuslarni olib tashlash kerak deb o'ylayman. Shunda haqiqat qaror topadi. Umuman o'sha haligi Karimov davriga siyosiy baho berish kerak. Yozuvchilar sayozi bo'lindi. Xullas, haligi prezident apparatida ishlab yurgan Murod Muhammadov sekin-sekin Karimovga haligi yoqmay boradi va uni o'zbek filmiga uloqtiradi. O'zbek filmga uloqtirganda Karimov odamgarchilik qilib juda katta pul tashlaydi haligi o'zimizni mana Temurga o'xshab o'xshash tarixiy shaxslar haqida kinofilm yaratishga. Shu yerda bir narsani aytib o'tib ketmoqchiman, yozuvchilarni shu darajada pastlikka borganligini. Masalan, o'sha Mirza Kenja haligi shu darajada maddohlik qilib, hali qullik qilib Karimovni qo'lini o'pmoqchi bo'lganda orqasiga tepaveradi. Omonmatjonni ham orqasiga tepadi. Xuddi shunday qo'lini o'pmoqchi bo'lganda shu darajada haligi to'g'ri qiladi menimcha Karimov. Bu pastkashlarga nisbatan bularni ustidan kuladi. Shu bo'yicha bular ham ishdan ketadi o'zini xarakterini ochib. Xullas, Murod Muhammad do'st o'zbek filmga borgandan keyin bosar tusarini bilmay qoladi, juda katta qasr quradi. Hozir o'sha qasrda yashaydi, uni Londonda ham uyi bor ekan, chet elda juda katta pullari bor deb eshitdim. Odamni yozuvchilarni gapi bu hammasi menimcha aniqlanishi mumkin. Xullas, bola chaqasi hozir Londonda yashayapti, bu yerda o'zi mana o'tgan kuni yozuvchilar bilan gap bo'lganda aytishdi. Xullas, o'sha yerdagi qurilish materiallarini o'g'irlaydi. Shu o'g'ri odamni himoya qilish to'g'rimi? Marmarlarni o'g'irlaydi, kafellarni, yana boshqa qurilish materiallarini o'g'irlab o'zini uyiga ishlatadi. Bu haqda mashhur kinorejissyor Shuhrat Abbosov Ozodlikka yozadi. Yana boshqa rejissyorlar yozadi. Ozodlikda eshittiriladi. Ozodlikni arxiviga qaralsa hammasi ayon bo'ladi. Endi buni hozir BBC kompaniya boshlandi, bu kompaniyani o'zlari boshlashdi, o'zlari esdan chiqib boshlagan haligi guruh yana qaytadan haligi hukumatni esiga tushish uchun Murodni qurol qilib ishlatishdi deb o'ylayman. Siti-sitilar qurilishlar hech vaqtda xalqqa yomonlik olib kelinmagan. Haligacha o'sha Samarqandni qurgan temir qasrlardan millionlab odamlar chet ellardan kelib tomosha qiladi, ziyorat qilishadi. Buxoroni, Shahrisabzni, xullas Xivani,
bu kuruluşlarga mali çetellerden kelip ziyaret kılışadı. Adamlarını bahri dille aşıladı. Bana Özbekistan şark maşalıga aynen yaptı degen gepler çıkı yaptı. Şahsen Kazak yazıcılardan eşittim. Kazak, adli Kazaklardan eşittim. Özbekistan Kazakistan'dan özüp gitti degen geplerini. Nemes yaman kuruluşunu. Siti pitiler. Yani kaçıp gitti degen gepler. Ondan aldın Murat ne özü kaçıp gitti yakında. Çünkü onu arkasında himaya kıladigenlerini Papugun'u birinci nabatta pasaytırış gerek. Doğru narsa yazsa men kollayım ben Murat niyem başkası niyem özümge düşman basayım. Na doğru haliki işler kıyandan keyin albatta adam hakikaten aytadı. Aldın özünü bil oğrunun mege himaya kılış gerek. Kıpkızıl oğru bosa Murat Muhammed dostuna. Kıpkızıl haliki dostlarga hıyanat kıyan adam bosa. Meni geplarım ben şey 99% yazıp şu tasdıklaydı. Oşa gürükten başka. Aman bulunlar.